Xo'p, keyingi mavzu Amerikaning xo'jaligi bo'ladi. Mana shu mavzularga tayyorlanib kelamiz. Dars tugadi. Charos! Charos, to'xta senchi. Nima deysan yana? Maylimi o'zimiz gaplashib olsak? Men seni kutib turaman. Charos, bo'ldi-da endi. Shunga shunchami? Ha, shuncha. Aytdim-u, senga adashib bosib qo'yman deb. Boshqa bosmayman. Bilmasdan 100 ta like bosish mumkinmi odam degan? Charos, 100 ta emas, 10 tagina edi. Bitta ham bo'lmasin. Xo'p, bo'ldi. Bo'lmaydi bundan keyin. Ko'ngling joyiga tushadimi? Kerak emas. Endi maktabdagi hammaga like bosib chiqqin-da. Kommentariyasiga chiroyli ekansiz, красавица ekansiz deb yozib chiqqin, tushundingmi? Charos. Yo'qol. Tinch qo'y meni. Charos. Taksi kerak emas ekanmi? O, zo'ru ha? O'tar mashinaga. Ha, mayli. Bugun maktabda ko'rinmading? Qani? Maktabni nima qilaman? Charos, shunday jonimga tegdi. Qizing bilan urushdingmi? Nimasini aytasan? Instagramdagi like kommentlar uchun urush qilyapti. Yeb qo'yibsan-da o'zingni. Kulgilimisan? Menga qara. Niyating jiddiymi o'zi? Jiddiy. O'qishni bitirib olib, biron bir yaxshi ishga kiraman-da, keyin ertasi kuni uyga sovchi jo'nataman. Menga qara. Bugun Charosnikiga borib, mahallasiga o'tamiz-da. O'zing haydab olasan, bitta telefon qilasan, tushadi, mashinani ko'rib jinni bo'lib qoladi, ishon. Yo'q-e. Rostdanmi? Albatta. Kelishdikmi? Kelishdik. Mana bu haqiqiy erkakning gapi bo'ldi. Siqilma, endi biz ham katta bolalardek yuramiz. Davay. Oylama, oylama, oyla, qani, qani, tez, tez. Oylama, oylama, oyla, oylama, oyla. Oylama, oylama, oyla, qani, qani, tez, tez. Bugun hamma jam, bo'linglar xotirjam. Tark etmagin hech. Alo. Murod, qalaysan? Mashina bo'shamadimi hali? Ha, Rashtdagi? Mashina deyman. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xavotir olmang, hammasi nazoratim ostida. Qanchada kelasan? Ha, xudo xolisa 2-3 soatda. 2-3 soat uzoq, aka. Olib borib beraman mashinani. Bo'ldi, ukam, kutaman. Qara, ehtiyot bo'lib haydagin, ha? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xavotirlanmang, aka, bilasiz-u. Mayli, ukam, sog' bo'l. Bo'pti, xo'p, xo'p. Короче, Rashtga boru mahalladagi. O'sha Rashtgadan oldim-da o'zi. Rentkar ochgan. Aytyapti, короче, skidka san uchun shuncha-shuncha narxda qilib beraman dedi san uchun. Shunaqa gaplar aytyapti-da. Keyin bo'ldi, aka dedim. Qanaqa desangiz shu. O qizla tanishsak bo'ladimi? Yaxshi qiz. Ha? Tark etmagin hech ham. Sanda manda pozitiv. Bugun hamma jam, bo'linglar xotirjam. Tark etmagin hech ham. Sanda manda pozitiv. Pozitiv. Nima? Hayda mashinani. Nimaga kulasan? Voy. Vau, ochibdi. Hop, hop. Nima, nima, nima? Tekst qaragin. Kechirdim, jinnivoy. Vachach! Bo'larkan u. Tabriklayman.